Assalomu alaykum. Toshkent shahar Yashnobod tumani Tuzil 3-mavze 17-uy 35-xonadonimizni narxi $60,000. Agar Toshkent atrofidan 4-5 xonali uchastka bo'lsa, almashtiramiz. Sababi sotishimiz yoki almashtirishimizning sababi ko'payishib qolganligimiz sababli srochni sotuvga qo'yildi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu tarafi mana yon qismida maktab ham bor. O'yingohlari bor, daraxtlar salqin, mashina qo'yishga ham bemalol joylar bor. Shu xonadonimizni shu ko'payishganimiz sababli sotmoqdamiz. Uyimiz kadastr bo'yicha 61 kvadrat metr. Lekin mana qo'shimcha xonasi bor, ya'ni bu lift oldidagi xona deyiladi. Bu bilan bu xonadon bilan общий 71 kvadrat metr bor. Ya'ni bu xona bilan birgalikda mana kiraverish bu. Prixoshkasi. Prixoshkadan keyin yo'lagi bu. Keyin bu yerda mana sanuzel, ya'ni hojatxonasi alohida. Bu yerda hojatxona. Shu bilan bu xonamiz, ya'ni zal deyiladi. Bu zal qismi. Zal qismidan keyin bu yerda xonamiz yana bir xona, ya'ni spalniy qismi deyiladi. Undan keyin bu kuxnya, ya'ni o'zini kuxnyasi, oshxonasi bo'lgan. Biz bu oshxonani, ya'ni balkon qismiga chiqarganmiz, ya'ni balkon. Bu yerda balkonga chiqarilgan kuxnya. Bu balkon qismi, balkoni ham katta. O'tirishlari qulaylik bo'lishi uchun tapchan qilingan yosh kattalar uchun. Undan keyin mana tashqari qismidan uyimiz 9-qavat bo'lganligi sababli tepadan ko'rinadi hamma joy. Mana bu yog'i bog'chasi bor. Yon atrofda maktab, bog'cha, do'konlar juda ham ko'p va o'zining. Undan keyin bu tarafi mana yon qismida maktab ham bor. O'yingohlari bor, daraxtlar salqin, mashina qo'yishga ham bemalol joylar bor. Shu xonadonimizni shu ko'payishganimiz sababli sotmoqdamiz. Kadastr bo'yicha 61 kvadrat metr. Lekin mana qo'shimcha xonasi bor, ya'ni bu lift oldidagi xona deyiladi. Bu bilan bu xonadon bilan общий 71 kvadrat metr bor. Ya'ni bu xona bilan birgalikda mana kiraverish bu. Prixoshkasi. Prixoshkadan keyin yo'lagi bu. Keyin bu yerda mana sanuzel, ya'ni hojatxonasi alohida. Bu yerda hojatxona. Shu bilan bu xonamiz, ya'ni zal deyiladi. Bu zal qismi. Zal qismidan keyin bu yerda xonamiz yana bir xona, ya'ni spalniy qismi deyiladi. Undan keyin bu kuxnya, ya'ni o'zini kuxnyasi, oshxonasi bo'lgan. Biz bu oshxonani, ya'ni balkon qismiga chiqarganmiz, ya'ni balkon. Bu yerda balkonga chiqarilgan kuxnya. Bu balkon qismi, balkoni ham katta. O'tirishlari qulaylik bo'lishi uchun tapchan qilingan yosh kattalar uchun. Undan keyin mana tashqari qismidan uyimiz 9-qavat bo'lganligi sababli tepadan ko'rinadi hamma joy. Mana bu yog'i bog'chasi bor.
yon atrofda maktab, bog'cha, do'konlar juda ham ko'p va o'zining undan keyin bu tarafi mana yon qismida maktab ham bor. O'yingohlari bor, daraxtlar salqin, mashina qo'yishga ham bemalol joylar bor. Xonadonimizni ko'payishganimiz sababli sotmoqdamiz.